Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari yurtimizda olib borilayotgan islohotlarning natijasini ko'rsatuvchi mezonlardan biridir. Shu jihatdan bugun aholi bilan o'tkazilayotgan uchrashuv muloqotlar, sayyor qabullar fuqarolarimizni o'ylantirayotgan masalalarni ijobiy hal etilishida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Lavhamiz avvalida yer mulk kadastri davlat korxonasi viloyat bo'limi faoliyat haqida qisqacha ma'lumot. Joriy yilning 9 oy yakuni bo'yicha korxonaning tuman va shahar filiallari tomonidan jismoniy va yuridik shaxslardan kadastr hujjati tayyorlab berish bo'yicha 50772 ta ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishni so'rab 34996 ta garov, ya'ni ipoteka shartnomalarini ro'yxatdan o'tkazish uchun 906 ta, ijara shartnomalarini ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha esa 523 ta ariza va murojaatlar kelib tushgan bo'lib, ularning ijrosi ta'minlanishiga erishildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining fuqarolarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar hamda o'zboshimchalik bilan qurilgan turar joylarga nisbatan mulk huquqini e'tirof etish bo'yicha bir martalik umumdavlat aksiyasini o'tkazish to'g'risidagi farmonni ijrosini ta'minlash bo'yicha tuzilgan ishchi guruhi tomonidan 67262 ta turar joylar o'rganib chiqildi. Qo'mita tomonidan yer elektron avtomatlashtirilgan axborot tizimi dasturi ishga tushirilib, mingga yaqin yer uchastkalari e-ijro auksion yagona elektron savdo maydoniga kiritildi. Saylov jarayoniga zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etish yuzasidan 450 mingdan ortiq ko'chmas mulklar xatlov natijalarining elektron bazasi shakllantirildi. Markaziy saylov komissiyasi tomonidan taqdim qilingan 690 ta saylov uchastkalarining chegara manzillari va 13 ta saylov okrugi chegaralari geoaxborot bazada shakllantirildi. Bu o'zgarishlarning pravart natijalari fuqarolarning hayoti va kundalik turmushida o'zining yaqqol ifodasini topmoqda. Bir so'z bilan aytganda, yurtdoshlarimiz islohotlarning kuzatuvchisi emas, balki uning ishtirokchisiga aylanib, natijalarini erta indin emas, bugungi kun misolida ko'rishmoqda. Davlat idoralari rahbarlarining joylarda o'tkazayotgan sayyor qabullar ham fuqarolarni qiynab kelayotgan muammoli masalalarni joyida hal etish, sarsongarchilikning oldini olishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. O'zbekiston Respublikasi Davlat geodez kadastr va kartografiya davlat kadastri davlat qo'mitasi raisi Abdushukur Abdullayevning Chust tumanida aholi bilan yuzma-yuz o'tkazgan sayyor qabuli ham aynan shu maqsadda tashkil etildi. Unda viloyatimizning Chust, To'raqo'rg'on, Pop tumanlaridan kelgan fuqarolarning murojaatlari atroflicha o'rganilib, maslahat, yo'l-yo'riq va tavsiyalar berildi. Sayyor qabul jarayonida 100 dan ortiq fuqarodan uy-joy, meros va ko'chmas mulkka taalluqli murojaatlar bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Hal etilishi lozim bo'lganlar yuzasidan mas'ul mutasaddilarga topshiriqlar berildi. Shu bugungi bo'layotgan sayyor yig'ilishga mana bir o'zimni muammom bo'yicha keldimki, u yer egalik huquqi olish to'g'risidagi savol bilan kelib, men savolimni berdim ularga, egalik huquqini qandoq olib olish kerakligi bo'yicha maslahatni berib, tezda hal qilib beraman deb va'da qilishdi. Hujjatgacha hujjat bo'lmagan, solig'ini to'laganmiz, o'sha qilaverganmiz, lekin hech yer egalik huquqi hujjatlashtirmagan ekan. Bunga sayyorga yig'ilishdan men minnatdorman. Muammomimiz hal bo'ldi. Joylarda o'tkazilayotgan bunday tadbirlardan ko'zlangan maqsad fuqarolarning og'irini yengil qilish, muammolariga yechim topish. Shu kunning o'zida o'nlab fuqarolar bir necha yillik muammolariga ijobiy yechim topdilar. Sayyor qabul orqali hal etilayotgan masalalar fuqarolarning huquq va manfaatlarini himoya qilish, ular uchun munosib ishlash, yashash sharoitlarini yaratishga qaratilgan. Bu esa aholining bugunidan rozi, ertasiga umid bilan yashashga qaratilgan ezgu ishlarning amaldagi ifodasidir. Ikki xo'jali yashaymiz, bitta shahar hovli joyda qanotamiz ketganlar. Endi hozir 6 sotigini yashash turar joyiga deyishdi, qolganini tomorqa hisobida hujjatlashtirib qilib beramiz deyishdi. Prezidentimizga ming rahmat, shu ishda ishlagan rahbarlarimizga ham rahmat. Mana xursand bo'lib ketyaptim. Bugungi muammolarim yechildi. Oshkora muloqot shaklida o'tayotgan bunday qabullar fuqarolarning huquqini ta'minlash, muammolarini qonun asosida samarali hal etishda ta'sirchan vositaga aylanayotganini alohida ta'kidlash joiz. Bu esa fuqarolarning mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarga daxldorlik tuyg'usini mustahkamlashga ham xizmat qilyapti. Kun yakunida qo'mita raisi rahbarligida respublika mutasaddilari va viloyatlar rahbarlari ishtirokida videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Abdushukur Abdullayev mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar zamirida inson omiliga e'tibori birinchi galdagi vazifa ekanini ta'kidlab, tizimda halol pok ishlagan kishilar tajribasini o'rganish, korrupsiyaning oldini olish, sohada qonun ustuvorligini ta'minlash masalalariga e'tibor qaratdi. Ko'chmas mulkni ro'yxatga olish ishlarini zamon talablari asosida tashkil etish, vazifaga sidqidil yondoshish, faoliyat yuritayotgan har bir xodimning muqaddas burchiga aylanish kerakligini aytib o'tdi. Viloyatlar va tumanlar rahbarlariga dolzarb vazifalar yuzasidan zarur ko'rsatmalar berildi.